Boris Akuninning bir kitobida xotin nima uchun kerakiga quyidagicha javob berganiga. Ular bizga o'zimizni kuchli his etishimiz uchun kerak. Agar siz bir ayol bilan o'zingizni oldingidan kuchliroq his etsangiz, demak u sizga to'g'ri keladi. Kuchlilik bu o'zingizdan to'g'ri va samarali foydalana olishingizni anglatar ekan. Eng qizig'i shundaki, qanchalik ablaq, qo'rqoq, dangasa bo'lmang, bu dunyoning qayerdadir sizni haqiqiy insonga aylantira oladigan ayol yashaydi. Uni topib olgan bo'lsangiz, bu baxtingiz. Mana xotin nima uchun kerak. Ko'pincha kimnidir yoqtirib, uning e'tiborini tortish qiyindek tuyuladi. U sizdan ancha yiroqda, qo'li yetmaydigan, hech qachon erisha olmaydigandek bo'lib ko'rinadi. Biroq hammasi siz o'ylaganchalik emas. Eng avvalo siz e'tiborni tortishni istagan odam sizning e'tiboringizga arziydimi yo'qmi, shuni aniqlash kerak bo'ladi. Shundan keyingina biror qarorga kelishingiz mumkin. Demak, yaxshilab o'ylab javob bering. Nima sababdan uning e'tiborini tortmoqchisiz? U bilan nikohdan o'tmoqchimisiz yoki oliy havas asirasimisiz? Yoki uni avval yaxshiroq bilib olishni istaysizmi? Xatti-harakatlaringiz ham shunga yarasha bo'ladi. Biroq siz yoqtirgan odamning e'tiborini tortish borasida bir qancha umumiy tavsiyalar mavjud. Quyidagi ularni keltirib o'tmoqchiman. Eng avvalo uni yaqindan o'rganing. Kim u nimani yaxshi ko'radi, nimani yoqtirmaydi, qanday muomalani ma'qul ko'radi, nimalarga qiziqadi. Buning uchun esa kamroq gapirib, kuzatishingizga, tinglashingizga, tahlil qilishingizga to'g'ri keladi. O'rganish jarayonida joniga tegib ketmang, betayin savollar bilan uning boshini qotirmang. Chetdan kuzatishga harakat qiling. Uning hayot tafsilotlari haqida do'stlari, qarindoshlari va tanishlarini savolga ko'p tashlashdan ham foyda yo'q. O'rganish jarayoni ancha og'ir ekani, tezda tugamasligini hisobga oling. Axir tez erishilgan narsa tez yo'qotilishini hammaga ma'lum. Uni yaxshilab o'rganing, ammo o'zingizni ko'z-ko'z qilavermang. Ko'proq vaqtgacha e'tiborni tortmaslikka harakat qiling. O'zingizni yaxshi ko'rsatishga urinmang. O'zingizga kerak odamni tanlang. Sevgan qizingizni e'tiborni tortish niyatida bo'lmang. Uning qiziqishlari bilan, hobbilari bilan samimiy qiziqing. Uning qiziqishlarini baham ko'rish asnosida asta-sekin e'tiborni torta boshlaysiz. Avval unga inson sifatida qiziqarli bo'ling. Bu holatda tug'ilgan qiziqish ancha chuqur bo'ladi va uzoq davom etishi ham mumkin. Uning didini ham o'rganish kerak. Axir unga yoqmaydigan uslubda kiyinsangiz, e'tiborni hayotda topa olmaysiz. Unga hayotda nima yetishmasligini bilishga urining. Moddiy narsalar emas, muloqot prinsiplari. Misol uchun hayrat, do'stona munosabat, suhbat, sukut. Shuni unutmaslik kerakki, o'rganish jarayonida o'sha odam hafsalangizni pir qilishi hech gap emas. Chunki siz real odam emas, o'zingiz xayolingizda yaratgan obrazni sevgan bo'lishingiz ham mumkin bo'ladi. Obraz erib ketgan bo'lsa, buning qo'rqinchli joyi yo'q. Uning haqiqiy qiyofasini keyinroq, masalan, to'ydan keyin emas, hozir bilib olganingiz yaxshi. Bu bilan siz hech nima yo'qotmaysiz. Shuni unutmaslik kerakki, qizlarga o'ziga ishongan, dadil, jasur erkaklar yoqadi. Dadil bo'ling.